nega buncha tushkunsan odam alayhissalom kabi ikki yuz yil tavba qildingmi ibrohim alayhissalom kabi olovga tashlandingmi zakaryo alayhissalomdek arra bilan kesildingmi yusuf alayhissalomdek quduqqa tashlandingmi muhammad sollalohu alayhi vasallamdek toifga tashlandingmi namoz o'qiyotganingda boshingga ishkanba to'kildimi tishing sindimi yuzingga tupurildimi hijratga majbur qoldingmi sevganlaringdan ayrildingmi nega tushkunsan hazrati hamza roziyallohu anhu kabi qulog'ing va burning kesildimi musab ibn Umayrdek qo'llaring kesildimi jafar ibn abu Talib kabi o'q ok, kamon va qilichdan jarohat oldingmi ammor sumayya yosir roziyallohu anhu kabi iskanja va qiynoqlarga duch keldingmi Bilal roziyallohu anhu kabi otashday qumlarga yotqizilib ustingdan toshlar qo'yildimi nega tushkunsan yunus alayhissalom kabi dengizga otildingmi ayub alayhissalom kabi jismingga yaralar toshib ketdimi nega buncha g'amginsan qayg'urmoqchi bo'lsang namozni qazo qilganing uchun tahajjudga turolmayotganing uchun birovga ozor berganing uchun dushanba payshanba ro'zalarini tutolmayotganing uchun qayg'urgin g'amgin bo'lsang bugun olloh uchun hech narsa qilmaganing uchun olloh va rasululloh sollallohu alayhi vasallamni mamnun qilolmaganing uchun g'amgin bo'l qayg'ursang bir faqirga yordam berolmaganing uchun bir yetimning qo'lidan tutolmaganing uchun qayg'ur g'amgin bo'lsang dunyoda bir birdan non topolmayotgan kasalliklar bilan kurashayotgan insonlar uchun g'am chek qayg'ursang qur'oni karimni o'qib uni hayotingga tadbiq qilolmayotganing uchun qayg'ur g'am cheksang rasululloh sollallohu alayhi vasallamni joningdan molingdan yaqinlaring tug'ishganlaringdan ortiq sevolmaganing uchun g'am chek qayg'ursang haqiqiy ma'nodagi banda nabiy sollallohu alayhi vasallamga chin ummat bo'lolmayotganing uchun qayg'ur g'am cheksang rasululloh sollallohu alayhi vasallamning shafoatlariga noyil bo'lolmasligingdan qo'rqib g'am chek balki bo'ldi bas dersan balki o'zingni yo'qotib qo'ygandirsan balki yig'layotgandirsan balki bu musibatlarning so'ngida nimaga erishganingni erishganingniyu nimadan quruq qolganingni o'ylayotgandirsan quloq tut quloq tut robbing senga gapiryapti sabr qilguvchilarga musibatlarga toqat bilan ko'ksini tutganlarga hisobsiz ajru mukofotlar beriladi balki shuncha insonning orasidan nega aynan sen tanlanganingni so'rarsan holbuki robbing tanlaganlar qiymatlidir hayot imtihon emasmi har bir muammo abadiy hayotingdan joy olgan bir g'isht nafas olib chiqarganing har bir lahza bir muammoga homilador ular bo'lmaganida oxirat diyorida senga oid hech narsa bo'lmasdi aslida bo'lmasa qayg'urgun aslida dardlisanki u seni sevadi sevganing nima deydi alloh va jalla xayr istagan bandasini dard bilan imtihon qiladi unutma robbing hech kimga toqatidan tashqari yuk yuklamaydi balki yuraging og'riyotgandir balki jisming balki ruhing azoblanayotgandir balki yo'qsinlikda qiynalayotgandirsan balki boshqa ming bir turli muammolar har qanday ahvolda bo'lsang-da tilingga bu duo yarashadi yo robbim seni rozi qilmaydigan qanday ishlarni qilgan bo'lsam meni mag'firat qil o'zingdan boshqa iloh yo'qdir sen barcha nuqsonlardan poksan shubhasiz men nafsimga zulm qilganlardan bo'ldim o'zing kechir meni dard bergan ham o'zingsan darmonim ham o'zingsan